Qo'qonda a'zosi Lobar opani yangi partnyorlari bo'lmish Mardon aka yonlariga keldik. Farg'ona tezkor, qanchalik milliy brendlarimizni bilishadi? Boshladingmi, aka? Boshladik. Bu manimcha ko'zoynaklar sotadigan. Optical City. Optical City. Perfetto. Idish yuvadigan, anaqa yuvadigan nimalar, to'g'rimi? Sovun. Tozalik vositalari. Tozalik vositalari. X Soft. Mebel, furnitura bu. To'ppa to'g'ri. Shinam, manimcha Qo'qondagi eng mashhur osh markazlaridan biri. Birlik, kitobda anaqasi turibdi, manimcha kitob do'koni bo'lsa kerak. To'g'ri. Sani, manimcha bu ham tozalovchi vositalarmi? Kirish vositasimi? Dream Fitni bilaman, bu sport tovarlarini sotadi. To'ppa to'g'ri. Milliy. Milliy ko'lani bilaman, Istiqlol Grand o'zimizdagi Farg'onada ham bor Istiqlol Grand, shumi? Farg'onadagi o'zi. Istiqlol Grand to'rt magazin. To'g'ri. Flavis, bu hozirda rosa trend bo'lgan ichimlik. Yangi turdagisini ham tatib ko'rdingizmi? Yo'q. Noklisini. Yo'q. Uni tatib ko'rasiz. Bor. Sanni kir yuvish vositalaridan, Perfetto gigiyenik To'g'ri. vositalar ham tozalov vositalari, Shinam oshxonasidan, X-Soft mebel furnituralari, Optical City ko'zoynaklari, Dream Fit sport tovarlari, Birlik kitob do'konidan eksklyuziv siz uchun maxsus kitob. Sizga eng tanish bo'lgan Istiqlol Grand tortlaridan 100 ming 100 ming so'mlik vaucher. Borib 100 mingni xohlagan yeb ketaveraman, pulni bermayman. Albatta. Judayam zo'r, rahmat. Flavisning yangi nok ta'mli ichimligi, tatib ko'rasiz va baho berasiz. Zo'r loyiha o'ylabsizlar, to'g'risi shunaqa loyihalarni ko'proq o'tkazishlarini xohlardim. Rahmat, aka. Sog' bo'linglar. Rahmat.